Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Mana bugun O'zbekistonimizning eng jannat makon yurtlaridan biri, vohalaridan biri Ohangaron tumani Ovjasa qishlog'idamiz. Mana bu Ovjasa qishlog'idagi Moviy tog'lar maskanini manzarasiga bir qiyob boqing, ha. O'zbekistonni jannat makon yurt deydi. Mana shu jannat makon yurtning eng jannatini to'ri menimcha shu Ovjasa qishlog'i. Mana shu manzarani ko'rib bir ustozning she'rlari yodimga tushdi. Muhammad Yusuf she'ri. Ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston jonim to'shay poyingga, sendek mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, Rimni alishmasman bedapoyangga. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar, qancha yurtni ko'rdim, qancha taqdirlar, qayga borsam suyab boshni tik tut deb tog'laring ortimdan ergashib yurar. Ko'rdim suvlarning eng faranglarin, yo xudbinman yo bir sodda kasman men. Parijning eng go'zal restoranlarin bitta tandiringga alishmasman men. Na gapga ko'nayin, na til bilayin, ko'zdan uyqu qochdi, dildan halovat. 3 kunda sog'insam nima qilayin? Chala qolar bo'ldi hamma sayohat. Bildimki baridan ulug'i o'zing, bildimki yaqini shu tuproq menga, bahorda Ovjasda tug'ilgan qo'zing, arab ohusidir azroq menga. Sen bilan o'tgan har kun bayramdir bazm. Sensiz bir on qolsam vahmim keladi. Seni bilganlarga qilaman ta'zim, seni bilmaslarga rahmim keladi.